alloh taolo hukm qilar ekanki savobidan ko'ra gunohi ko'p bo'ldi do'zaxga hukm qilindi falonchini o'g'li falonchi do'zaxga desa butun mahshargohga e'lon bo'lar ekan shunda maxshargohni larzaga keltiradigan ovoz kelar ekanki yo hannon yo mannon yo zal jaloli val ikrom bu mani otam bo'ladi ey olloh hukmni to'xtat Buladi, Allah, tohtadip, bu mani otam bo'ladi olloh hukmni to'xtat deb turib olar ekan shunda alloh taolo hukmni to'xtatinglar tarozini oldiga qaytaringlar va u yig'layotgan ayol bilan tarozini orasiga yo'lak ochinglar ayol tarozini oldiga kelar ekan otasini bu tarafdan qaytarib olib kelishar ekan ollohga ayol aytar ekanki olloh bu mani otam bo'ladiki men dunyoga kelganimda qiz ko'rdim deb xafa bo'lmagan bu mani otam bo'ladiki qiz ko'rdim deb ayamni xafa qilmagan bu mani otam bo'ladi man dunyoga kelganimda qiz ko'rsada o'g'il ko'rganda xursand bo'lgan manga chiroyli ism qo'ygan odob bergan tarbiya qilgan va mani soliha qilgan va mani loyiq o'ringa turmushga bergan shu amallarni mandagi amallarni hammasi shu otam tufaylidan ey olloh shu otamni qancha jannatga kirishlikka sabab bo'ladigan savob ketadigan bo'lsa man berbolaman vale beraman deb turib olarekan shunda olloh aytar ekanki ayolni savobidan olib otasini savobiga qo'shinglar savoblar qo'shilib qo'shilib olloh aytar ekanki hukm o'zgardi bu insonga endi jannat muborak bo'lsin shunda olloh taolo qizga qarasa qiz jannatga teskari bo'lib turgan bo'lar ekan so'rar ekan ey bandam nimaga jannatga teskari bo'lib turibsan desa o'zi jannatga kirishlikka ishtiyoqi bo'lib turib majburan otasiga savob berganga o'xshab qolmasin shuning uchun teskari bo'lib turibman desa alloh taoloni rahmati urib aytar ekanki bir banda bir bandaga savobini berib tursa man ularni robbisimanku olib kili koi ham jannatga atrofda ovoz kelar ekan yo hannon yo mannon yo zal jalol va ikrom qani edi mani ham o'g'il farzandlarimni qiz bo'lganda edi